Assalomu alaykum, aziz ijtimoiy tarmoqni kuzatib boruvchilar. Qaranglar, banimiz Центральный Astana yo'lidan kelaverishda, ina. Bandan Astana chiqishidan kelaverishda paxta zavodning yanında, qaranglar, paxta zavodning yanında yana ko'primiz ahvoli, ko'pirning ahvolini ko'rsataman. Bera qaysi tashkilot qaydi bera ko'piri. Bu ko'pirni qurib, buni qaranglar, ina misol bu beton bilan, buni beton bilan yaqqan, buni foydasi yo'q, buni zo'tali buni. Asosiy yo'l beklanib qoldi bu yerda, asosiy yo'l, qaranglar. Ina ahvol. Ina ahvolimiz, ina asosiy yo'limiz shu, ina paxta zavod, paxta zavoddan ina banimizda ina 4 plyusdan kelaverishimizda da ina ko'ringlar. Ina ko'ringlar. Buna kim qaraydi ina? Ahvoli dim chatoq bo'lib yotibdi bu endi. Qachon zo'tiladi bu yer? Bu yer qachon zo'tiladi? Misol Xorazm yo'l idorasina, Xorazm yo'l idorasina, Obul yo'l idorasina hokimlar ko'rib chiqinglar. Hammadan murojaat kelyapti, murojaat kelyapti. Kim qaraydi bu yerga? Ina ko'ringlar. Buni endi nima deydi? Buni ilib tashlagan bilan foydasi yo'q. Buni misol ina bu beton bilan buni beton bilan umuman yopishni nima kerak buni? Beton bilan yopgandan ko'ra bu yerni, aziz qadrdonlar, qaranglar. Bu yerni beton bilan yopgan bilan foydasi yo'q. Buni betonni olib, ko'pini statishniyatib, zakonniyatib, konkretlatib o'tish kerak. Ina engariklar, ina sharmanda bo'lib yotdi, ina engariklar hammasi ina qaranglar. Ina. Dim аварийный ahvolda ina. Ina. Shundan kelaverasizlar ina shu deng. Buna kim qaraydi? Buna kim qaraydigan odam bormi? Mutasaddi sektor rahbarlari, qaranglar. Bu asosiy прямой yo'l bu da. Xalqqa kerakli yo'l, ina ahvol, ina ko'ringlar. Yük maşinalar o'tadigan yo'l bu. Yani şu asosiy furalar ile o'tadigan прямой yo'l. Ina. Bu misol xudo ko'rsatmasin, bu ponni yiqilsa hisob bo'ladi-da, yiqilsa hisob bo'ladimi? Mana iltimos sizlardan bir qaranglar buni. Ina dim аварийный ahvol. Ina. Ana suv ko'rinib turibdi, suv. Shuni bir ko'pirni olib, bir zakonya deb sifat ishni deb zo'tali bir iltimos sizlardan. Aziz xalq, kim qaraydi buni? Bir qaraydigan odam bo'lsa, tashkilotlar bo'lsa, kelinglar, o'rganinglardan konkretlatib zo'tinglar buni. Kim bor endi? Kim bo'lsa aytinglar. Bir inson zo'tib beramiz desa aytinglar. Iltimos sizlardan, sektor rahbarlari bo'lsin, mutasaddilar bo'lsin, kim mas'uliyati bo'lsa, shu iltimos sizlardan shu ko'pirni bir taxlab beraylik, iltimos sizlardan. Hayotda ina misol qaranglar. Buni zo'tgan odam boku umridan barakat topadi. Xalq boku iloyim shu zo'tgan odamning umri uzoq bo'lsin deydi shu xalq. Butun xalq sizlarga rahmat deydi. Lekin misol 5 tonna usuzi, 10 tonna usuzi bor, 20 tonna puralar, 30 tonna pura, 40 tonna pura bo'lsam bemalol ko'ringlar buni. Kim qaraydi bu yerga? Misol qaraydigan odam bo'lsa aytinglar. Endi nechadamiz? Misol ina ahvol ina, chatoq dim ahvol. Bizning Yangiariq tumanimizning ahvoli. Iltimos sizlardan. Shuni bir taxlab zaxna isbot ishni zo'tib berali. Asa tegishli mas'uliyat odamlar bo'lsa, shuni bir taxlab isbot ishni zo'tali iltimos sizlardan. Bo'lgani. Kuri o'tirgan bilan paydo yo'q. Yani shuni o'rganib chiqinglar, ko'pirni o'rganib chiqinglar. Avarini yiqiladigan ahvol bo'lib yotibdi endi hamma yer. Mana. Shuni buzinglardan shuni taxlab, shuni chiroy aytmanglar. Xalq boku misol hokimiyatdan eshitib turgan bo'lsa, yo Obol yo'l idorasi eshitib turgan bo'lsa, yo Yangiariq tuman yo'l idorasi eshitib turgan bo'lsa, Yangiariq tuman hokim eshitib turgan bo'lsa, shu yo'lni o'tib bersa, butun xalq boku rahmat deydi. Atang'a ming rahmat, iloyim umring uzoq bo'lsin deydi. Shuni tahlili bir.